Alaykum hurmatli obunachilari. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahriga Suxoy tumanimiz keltirdik. O'zi ishlatib, obzor qilib ko'rsatib beramiz. Lakosini bosib beramiz. Oxiri mashinasi ko'rsam. İçini obzor qilib ko'rsam. Ichidagi qilinadigan holatlari Suxoy tumanining o'zini dozatori bo'ladi bunda. Ten 3000 talik ten bo'ladi. Bunda katta ulka emas, Suxoy tumanining o'zini родной dozatorlari qo'yiladi. Teni 3000 talik bo'ladi. Pyurasi avtomatikasida bo'ladigan holat. Funksiyalari 5 xil hidi bo'ladi, bitta chernitilishim bo'ladi. Klientimizni xohishlariga qarab dam uradigan ham, podkatkachini ham qo'shib bersak bo'ladi. Hozir chernitilishing funksiyasini ishlatib ko'rsatib beramiz. Chernitil sepilishlari yoyilib ketmaydi hech qaysi tomonga, akkuratni sepiladi. Balon qoraytirishlari ham zo'r. Ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar.